Фермер хожалығына ташкыл қылғанымызға 7 жыл болған. Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Birsa yashayishsam to'q aytgan do'stim kimning yuzida yashagisi yo'q, lekin gulduvida yuz ochar bir cho'q bir kunda bir soat do'st uchun yasha. Qafasga sig'maydi orzular qushi, joningni ichichilar ro'zg'or tashvishi, ayt payon topganmi bu dunyo ishi, bir kunda bir soat do'st uchun yasha. Dasturxon to'ldirma topganingni qo'y, mayli qada quyma diydoriga to'y. Ostonangdan kulib ko'rsatganda bo'y, bir kunda bir soat yo. Tug'ilgan kuningni chinakam tabriklaymiz, umring uzoq bo'lsin. Ayang darangni baxtiga sog' salomat bo'lgin. Diplomni avro olganda, diplom to'yingda tabriklaylik. Sog' bo'lgin. Sog' bo'l. Hurmatli azizlar, agar siz to'y qashamlaringiz va tadbirlaringiz tug'ilgan kunlaringizdan iborat bo'lgan jamoani qo'shilgan bo'lsangiz, Tursun opa bizda hamisha chin yurakdan xizmatdamiz. Chunki Tursun opa jonimiz bizda mehribonimiz. Gaplaringiz qulayim, ashullar aytib turing har doim. Eslaringdan chiqarmang Tursun opa, nomeradim Surxondaryoni eng og'ri va eng kuchlisi. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Biz hammamiz yaxshi niyatda deganmiz. Do'st bilan obod o'yingan bo'lsa u vayrona ham, do'st qadam qo'ymasa ham vayronadir, toshoqqa ham deyishadi. Aziz do'stlar va opa-singillar, aka-ukalar va barcha-barchalarimizga dilmayli dodora sazodir. Do'stlar qishonimi, horrimni chonimi, o'pishni голые кусты, вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет озимь на полях, туча небо кроет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик морозит. Ну, мы вообще какие-то точки лялькер. Ай, йорам, бил, дильдорам, точки с томба пеш, ты, ман, я нам, дуйстарам, я Азербайджан не келял. Бу не дертири, не мусибат, на бала гюри чекирем, үзілір үмидилерім, гэчда галан гюзикирем, изимиз бақчамыздың гүлләрі сүнді, әбәді, ачмайын көзлерімін, яшыны хәрі күні түгірем, дағыран жабанлара дарды будун даргамшын, ёқ бұдан мараклыдыр хаяттан дынын гаршын, амаман жабанлықтың севгіне курбан берірем, кара сашлар ака ғыр бел бүкілір күш күш. Aziz do'stlar, agar siz hali ham uyda jim o'tirgan bo'lsangiz, biz tarafga oshiqing, chunki biz hozir mana oshlarni, sabaklarni tayyorlab, mana quyruqchalari bilan va ularni juda go'zal va barmoq shakliga olib kelyapmiz, chunki biz to'y qashamlarda yaxshi kunlarda sizlarga xizmat qilamiz. Va esdan chiqarmaylik do'stlar, bu hali hammasi emas. Mana qozon kabobimiz ham juda katta tezlik bilan tayyor bo'lgan. Shuni mana mana siz qozon kabob yemoqchi bo'lsangiz, mana go'sht qandayapti. Keng yaqin sizga go'sht yemoqchi. Ko'p tovoq. Bu ham mujillab. Shoshiling biz tarafga aziz do'stlar va hech qachon uzoqdan ovqatlanmaymiz. Bizni oldimizga kelaveringlar. Mislarni qorinlarga to'yg'izib jo'natamiz. Sog' bo'ling do'stlar, agar siz juda shirin osh tayyorlamoqchi bo'lsangiz, uni zirbagini birinchi 4 soatlar qaynatib solaring. Aziz do'stlar, mana osh ko'tarma bosh. So'mingdan so'm bo'lsa ham osh, kuningdan ko'p bo'lsa ham azizlar, osh. Sog' bo'ling do'stlar, oilaviy dam olib, madaniy hordiq chiqarmoqchi bo'lsangiz, oilaviy lag'mon hovuzga tashrif buyuring. Manzil Jindrari parki ichi. Sog' bo'linglar. Mana Mahatta Varqo nomeradir, bir Amerikada ham bunday chakini yo'q. Chunki u yerda Surxondaryo limoni yo'q. Aziz do'stlar, sog' bo'linglar. Agar siz kokteyl yoki mojito xohlasangiz, ekobog'imizga tashrif buyuring va okean va ajoyib kontentlardan foydalanib, mazza qilib
taomlari va taomlangandan keyin esa kokteyllardan iste'mol qiling va sog'lig'ingizni tiklashga harakat qiling. Oling va chorillatib ichib qo'ying. Agar siz uyda jimgirayotgan bo'lsangiz, bizni somsalardan yemabsiz va sharsharaga kelmabsiz. Sharshara tomchi somsalari sizni juda shirin va ajoyib. Ichi piyoz emas, ichi go'sht. Yeb ko'rsang bilasan degan somsa mana shu. Sog' bo'ling. Ana erib ketdi. Sinasdan bittani ikkitami? Ikkitami? Bo'ldi aka, oling xohlaganingizni. Sog' bo'ling va suvlardan iste'mol qiling. Puling bo'lsa qaltada, somsa yesa yaltada. Puling bo'lmasa qaltada nima qilasan yaltada? Mana somsamiz bor qaltada. Sizlar dam olish jarayonida hovlingizdagi forli gullar va daraxtlarni sug'orishni eslab chiqaring. Chunki ekologiyamiz bizga bir paytda sizda ozgina suv quyganingiz bu malham bo'ladi. Va siz seping va ulardan kislorod chiroyli chiqadi. Aziz do'stlar, bugun agar siz hali ham uyda jimgina, issiqqina uyda, shuna tinchgina svet yo'q joyda jim yotgan bo'lsangiz, mana do'stlarim, mana meni eng yaqin radnoylarim va bular meni hech qachon esdan chiqarmaydi. Nima uchun? Chunki bular meni kontentim bilan katta bo'lgan. Fermer xo'jaligini tashkil qilganimizga 7 yil bo'lgan. Mana ularga kim xizmat qilgan? Bananlarni kim olib keldi? Xo'shbaxting, ochilding, yong'oqlar buni, mana ularni kim olib kelgan? No comment. Hey, come on up. Marks.